kuchlarimiz tomonidan qayd etilayotgan natijalar salmoqanch yuqori bo'lyapti. O'z navbatida professional charm qo'lqop ustalarimiz ham yorqin g'alabalarni qo'lga kiritishyapti. Shu o'rinda aytish kerakki, so'nggi vaqtlarda Shohjahon Ergashev barcha boks muxlislarini qiziqtirib qo'ydi. Qanday raqib bo'lishidan qat'i nazar, nokautga uchrashni o'zi uchun ringdagi shiorga aylantirgan Shohjahon bugun studiyamiz mehmoni. Assalomu alaykum Shohjahon, studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Shohjahon, bu sir emaski, so'nggi 6-7 oy ichida Shohjahon Ergashev o'zbek boks muxlislariga tanildi desak bo'ladi, lekin bu natijaga yetib kelish uchun juda katta mehnat yotibdi buning ostida. Aytingchi, professional boksni tanlashingizga nima sabab bo'lgan? Avvalambor assalomu alaykum. Professional boksni tanlashimga ustozim sabab bo'lgan. Ustozim o'zimni dadam. Dadam ko'mash xalqaro musobaqalarga, O'zbekiston chempionatlariga olib kelib, chempion bo'lib O'zbekiston sharafini himoya qilgan paytlarim ham o'sha dadam aytardi, "Seni boksing professional boksga mos. O'g'lim, sen professional bokschi bo'lishing kerak, chunki zarbalaring juda ham qattiq. Havaskor boksda juda ham katta tezlik va bilasizmi, har bitta bokschining o'zining yo'nalishi bo'ladi. Meni zarbalarim og'ir bo'lganligi sababli professional boksga o'tishdi. Otam professional boksda 12 ta jang o'tkazdim. Hammasi yaxshi, buni g'alaba qozondim 12 ta jangimda. Men o'ylayman, bundan keyingi janglarimda ham menimcha hammasi yaxshi bo'lishi kerak." Bizga ma'lumki, 2015 yildan siz professional boksda o'z faoliyatingizni boshladingiz. Qisqa davr ichida, 2 yil ichida 12 ta jang o'tkazishga ham ulgurdingiz. Bu professional bokschi uchun normal holatmi? Va o'zingizning imkoniyatingizdan kelib chiqib, bundan ham ortiq jang o'tkazish imkoniyati bormidi? Professional boksga o'tganimga 2 yil bo'ldi. 2 yilda 12 ta jang, bu to'g'risi juda ham ko'p. Bu ko'p bo'lishiga sabab hamma raqiblarimni muddatidan oldin yengani va nokaut bilan g'alaba qozonganligim sababli menejerim Oleg Bogdanov juda ham tez muddatda ko'p janglar uyushtirishyapti men uchun. Endi bundan buyog'iga, mana 12 ta jangni 2 yilda o'tkazgan bo'lsam, bundan buyog'iga endi raqiblarim hammasi qanday o'sha reytingi baland dunyo miqyosidagi sportchilar bilan jang olib boraman. Va bundan buyog'iga menimcha bir yilda 4 ta yoki 3 ta jang o'tkazishim mumkin. Men shunchaki professional bokschi emasman, men jahon chempionligi kamarini yutib olmoqchiman. Hozir AQShdaman va men bilan birinchi o'rta yengil vazn toifasi yanada kuchayadi. Agar kamar senda bo'lsa, men sendan uni olib qo'yishni istayman. Bu so'zlar sizga tanishmi? Albatta. Umuman birinchi hissiyotlar qanday bo'ldi Amerikaga tashrif buyurganingizda? Amerikaga birinchi qadamimni qo'yib kirib borganimdayoq men o'zimga oldimga maqsad qo'yganman. Chunki men Amerikada o'sha dong'i chiqqan kamarlarni yurtimga olib kelish mening maqsadim. Men u yerga shunchaki bormaganman. Men u yerga faqat o'sha jahonning eng kuchli sportchilarini yengib, dunyoning eng dong'i chiqqan kamarlarini qo'lga kiritib, vatanimga, prezidentimga, ota-onamga, xalqimga sovg'a qilish maqsadida borganman. Mening maqsadim faqat o'sha Amerikaga borishdan. Shu dunyoning eng kuchli kamarlarini qo'lga kiritish. Bilasizmi, ichimda shunday hissiyotlar, shunday tuyg'ular bor. To'g'risi kechqurun uxlashga tinchlik bermaydi, chunki oldimga qo'yilgan maqsadlarim hali hammasiga erishganim yo'q. Men baribir erishaman oldimga qo'ygan maqsadlarimga va albatta vatanimga jahon chempionlik kamarini olib kelaman. Rossiya ringlarida siz dastlabki 10 ta jangingizni o'tkazganingizdan so'ng, ya'ni Rossiya ringlaridagi bosimga ko'nikkan edingiz va so'nggi 2 jangingizni okean ortida o'tkazdingiz. U yerda boshqacha muhit, umuman auditoriya boksga bo'lgan e'tibor umuman boshqacha. Bu bokschiga nafaqat jang o'tkazish, balki qo'shimcha bosim ham yuklaydi. Buni yengib o'tish qiyin bo'lmayaptimi? To'g'ri, HBO, Showtime telekanallarida juda ham o'sha musobaqa bo'ladigan joyni o'zida 10 ming, 15 ming, 20 minglab odam bo'ladi. Endi bir so'z bilan aytganda qanaqadir bosim bo'ladi. Chunki Amerikadagi birinchi jangimni HBO telekanali dunyoga namoyish etdi. O'shanda ham juda ham bir boshqacha kechinmalar bo'ldi ichimda, chunki unaqa katta ringda hali jang qilmagandim. Masalan, Rossiya ringlarida jang qilganman, lekin baribir Amerika bu jahon boksi. Jahon boksi Amerika professional boksning o'chog'i hisoblanadi. O'sha yerda baribir, u yerda boshqacha muhit. Endi baribir bunga moslashish kerak, chunki oldimga qo'ygan maqsadim juda ham katta va maqsadim yo'lida qiyinchiliklarni, bu to'siqlarni albatta bosib o'tishim kerak va men matonat bilan bosib o'tayapman hammasini, chunki o'tish kerak hammasini. Ushbu janglar dunyoga mashhur HBO va Showtime telekanallari orqali yoritib borildi.
ushbu telekanallar faqatgina shu haqiqiy chiroyli jang ko'rsata oladigan bokschilar bilan shartnoma imzolashadi. Bunga qanday erishdingiz? Showtime telekanali hamda HBO telekanallari bilan hozir ham shartnomam bor. Ular menga taklif bilan chiqishdi, chunki juda ham ko'p janglarimni muxlislar e'tirof etishyapti. Rossiyada, Amerikada ham o'zimni muxlislarim bor. Shu o'zbek o'g'loni nimalarga qodirligini ko'rsatayapman katta ringlarda. Bilasizmi, Showtime bu show ko'rsatish kerak. O'sha bu jang boshlanishi bilan faqat oldinga qarab boraman va raqibimga juda ham ko'p muammolar tug'diraman. Menimcha o'sha janglarimni ko'rgandan keyin Showtime hamda HBO telekanallari menga shartnoma bilan chiqishgan, janglarim qiziq bo'lganligi sababli. Bundan buyog'iga ham endi faqat shu HBO, Showtime telekanallari meni janglarimni butun dunyoga namoyish etishadi. Harakat qilamiz, bundan buyog'iga ham o'shanaqa hammani e'tiborda bo'ladigan janglar ko'rsatishga. 12 ta jang, 12 ta nokaut. Agar e'tibor qiladigan bo'lsak, 3-raunddan yo'g'iga o'tmagansiz, ya'ni 3-raundgacha barcha masalani hal qilgansiz. Lekin hozirgacha kelgan raqiblaringizni kuchsiz deya olmayman. Lekin nisbatan saviya jihatdan bir bosh ustun bo'lgansiz. Bundan keyin esa sizga oddiy raqiblar duch kelmaydi. Qachonki mashg'ulotlar juda ham og'ir bo'lsa, men mashg'ulotlar paytida juda ham ko'p 3 soat, 4 soatlab mashg'ulot qilamiz trenerlarim bilan birgalikda. Bu hech qanaqa ringdagi hozir 3 raund tushadigan janglari men uchun oddiy bir qanday qilib tushuntirsam, bu men uchun bular to'g'ri, bular kuchli raqiblar, lekin meni oldimga qo'ygan maqsadim bundan ham katta. Men chempion bilan, jahon chempioni bilan ringga ko'tarilmoqchiman. Bu bilan nima demoqchiman? Qachonki treningovkada 15, 12, 20 raundlab sparring qilsangiz, o'sha sparringlar jarayonida chiqqan o'zingizdagi mashg'ulotlarda chiqqan narsalar ringda ham albatta sizda namoyish bo'ladi. Bu bilan birga o'zingizni ringda ko'rsata bilasiz. Men hozir 12 raundlik jangga ham bemalol tayyorman. Albatta, Shohjahon sportchining muvaffaqiyatga erishishida nafaqat sportchining mehnati, balki murabbiyning ham o'z imzosi bo'ladi. Ya'ni murabbiy qachonki tajribali bo'lsagina o'z shogirdini g'alabalar sari yetaklay oladi. Shu o'rinda murabbiylaringizga to'xtalib o'tsangiz, hozirda kimlar bilan hamkorlik qilyapsiz? Bungacha bo'lgan murabbiylaringiz kimlar edi? Havaskor boksdagi murabbiyim o'zimni dadam bo'lishgan. Professional boksda hozir Amerikada faoliyat olib boryapman. Juda ham mashhur o'sha professional boks ustozlaridan saboqlar olyapman. Bu Sugar Hill hamda Rick Phillipslar. Rick Phillips o'sha mashhur Klichko, Holyfield o'sha mashhur dunyo tan olgan bokschilarning ustozi bo'lishgan. Menga ham taklif bilan chiqishgan. Men ular bilan hozir birgalikda faoliyat olib boryapman. Amerikadagi professional boks bu umuman boshqa. Bunga moslashish kerak. Men ham birinchi borgan paytlarim to'g'risi juda ham qiynaldim. Chunki professional boks bilan havaskor boks o'rtasidagi farq juda ham katta. Hammasiga sabr, toqat, mehnat kerak. Mehnat va sabr, toqat ortidan hammasiga erishamiz deb umiddaman. Ustozlarim bilan yaxshi munosabatdaman. O'zbek bokschilarini nimaga qodir ekanliklarini Amerikadagi murabbiylar ham juda ham yaxshi bilishadi. Menimcha biz ular bilan uzoq ishlamoqchimiz yana. Chapaqaylik bir ustunlik beradi. Bundan qanchalik foydalanyapsiz? Bilasizmi, chapaqaylik ko'pchilik shunaqa deydi. Chapaqay bolaga qandaydir bu osonroq bo'ladi. Chapaqay bokschiga qaysi bir tarafdan yutish imkoniyatlari ko'proq deydi. Yo'q, bu men bu narsaga qo'shilmayman. Chunki dunyoda eng kuchli sportchilar, unaqa sportchilarimiz ham bor. Faqat buni tagida juda ham katta mehnat yotadi. Kim ko'p mehnat qilsa, o'zini ustida ishlasa, chapaqay unaqa bo'lishiga qaramaydi. Unaqa sportchi ham o'zini ustida ko'p ishlasa, g'alaba qozonishi mumkin. Chapaqay bo'lib turib, o'zingizda kam ishlasangiz, demak siz g'alaba qozona olmaysiz. Mana Shohjahon o'zbek havaskor boksi, bu juda kuchli maktabga ega. Havaskorlikda biror natijaga erishdingmi, demak professional boksda ham buni davom ettira olasan degan tushuncha mavjud. Bu qanchalik to'g'ri? Va hozirda havaskor boksda faoliyat yuritayotgan, misol uchun Hasanboy Do'smatovni olaylik yoki boshqa terma jamoaning a'zolarini olaylik, professional boksga o'tishganda qanchalik natijalarga erisha olishadi? Havaskor boksda kim yaxshi natijalarga erishgan bo'lsa, bu professional boksda ular
70% 80% yaxshi natijalarga erishadi. Chunki o'sha dunyodagi eng mashhur sportchilar, Vladimir Klichko, Floyd Mayweather, hammasi kuchli sportchilar, Oscar De La Hoya, hammasi bular olimpiada jahonda o'zlarining natijalarini ko'rsatgan sportchilar. Bu Hasanboy Do'smatov, hamma sportchilarimiz, juda ham O'zbekistonda kuchli sportchilarimiz ko'p. Men aniq bilaman, bular professional boksga o'tganda havaskor boksdan ham ko'proq, kattaroq natijalarni qo'lga kiritadi. Bunga ishonaman va biz ishonamiz butun O'zbekiston xalqi. Ularni qo'llab-quvvatlaymiz, barcha bokschilarimizni. Va ular menimcha professional boksda ham o'zlarini sinab ko'rishadi. Hali ular yosh. O'zlarini ko'rsatishlari uchun katta imkoniyatlari bor. Amerika Qo'shma Shtatlarida yana siz bilan birga bir nechta hamyurtlarimiz ham muvaffaqiyatli janglar o'tkazishyapti. Yangilik sifatida Sanjar Rahmonov ham raqibini muddatidan oldin mag'lubiyatga uchratdi. Shuningdek, Rio Olimpiadasi g'olibi Fazliddin G'oyibnazarov ham aynan sizning vazningizda janglar o'tkazmoqda. Qachonlardir sizga raqib bo'lishi ham ehtimoli mavjud. Bilasizmi, professional boksda o'sha reytinglar to'g'ri kelib qolsa, balkim jahon chempionlik kamarlari uchun ringga ko'tarilamiz, lekin kamarlarning turlari ko'p. Agar o'zimni hamyurtim bilan jang qilish to'g'ri kelib qolganda, men jang qilmagan bo'lardim, chunki bizning maqsadimiz mana Fazliddin G'oyibnazarov, mani eng yaqin o'rtog'im bo'ladi. Biz birga o'quv mashg'ulot yig'inlarida havaskor boksda juda ham har doim birga bitta xonada yotib tayyorgarlik ko'rganmiz. O'zbekiston bayrog'ini birgalikda ko'targanmiz. Men hech qachon o'zbek sportchilari bilan jang qilishni xohlamasdim. Agar reytingim to'g'ri kelib qolgan taqdirda ham men xohlamasdim o'zbek sportchilari bilan jang qilish. Chunki bizning maqsadimiz bitta. O'sha O'zbekiston bayrog'ini dunyoga tanitish, eng balandlari cho'qqilarga ko'tarish. Professional boksdagi boshqa hamyurtlarimizning ishtirokini ularga qanday baho berasiz? To'g'ri, barcha sportchilarimizni qo'llab-quvvatlayman. O'zim hammasi o'rtoqlarim, akalarim, o'zim ukalarim hammasini kuzatib boraman va qo'llab-quvvatlab boraman. Munosabatlarimiz juda ham yaxshi sportchilarimiz bilan. Hamma sportchilarimiz, chunki o'zbek bokschilari ichida menimcha kuchsiz sportchi bo'lmasa kerak, chunki barcha o'zbek o'g'lonlari birdek kuchli va baquvvat. Men hammalariga birdek ishonaman va ular ham albatta jahon chempionlik kamarini yurtimizga albatta olib kelishadi.